Degan texnologiyalar qanday bu mohiyatga erishgansiz? Endi man buni 2014-yili birinchi Samarqandga borganda, shu Samarqandda ko'rib turib, bir rayon hokim bo'lib 13 yil ishlagan odam Erondan oldirgan ekan. Bizni O'zbekiston sharoitida ham shu kivi ko'chatlarini yetishtirib qilsa bo'ladi. Biz endi ko'chatchilik bizda desam, bir botanika bog'ida 80ga kirgan bir filologiya, biologiya fanlari doktori professor xotin bor ekan. Shu xotin keyin aytib turdi, man диктовать qilib yozib oldim. Shuni ko'rsatmasi asosida sekin olib kelib, birinchi urug'dan boshladim, uch dona kivi chiqardim. Keyin sekin ko'paytirib, keyin o'sha professorda aytishi bo'yicha 100 dona urug' bo'lsa, shundan 10 donasi 1 tonna urug' bo'lsa ham, shundan 100 donani sanab turib nima qilsa, 10 ta yerga 90ga 10 bo'lar ekan. Erkagi 10, 90 ayoli. Endi yana savol, shu ko'chatlar qani, mana shu yerda Mana bormi? Hozir shu yerda, mana hozir 1,5 mingta ko'chatdan deya tayyor qilib qo'yganmiz. Ana shu nimani keyin salqinroq joyda oldiniga, salqinroq joyda tayyorlaymiz. O'shanga uzumni ichiga ekilgan. Ha. Haqiqatdan, azizlar, mana ko'ryapsiz.